Assalamu alaikum aziz yurttaşlarım, ekran altındaki kadirli görürmenler. Bugün 5. ayının 5. günü. Uygur Dopu Bayramı günü. Aldı bilen hammanlarının Dopu Bayramı'ndan tebrikleyme. Ötken yıl delmiş günde biz Dopu Bayramı'nın 11. yılı münasebeti bilen Alımcan İnayet Malım ve Tahir Emin Efendimler bilen söhbet ötkizgendik. Bu yıl yeni şu ehemmiyetli günde biz Dopu ve Dopu Bayramı'nın Uygur medeniyetini saklap geliştik rolü ve onun siyasi tesirleri hakkında toxtulup ötmekçi. Xinem seslerge bu alaylı programımızın əziz mehmanlarını tanıştırıp ötey. Bugün kən Uyğur cəmaətçiliyi tanışdıq. İki qimmetlik mehmanım var. Bunlardan biri Amerika'nın Xalqara Vəziyyət Analizcisi Elşad Həsən Kökbörü efendim. Programa hoş geldiniz. Rahmet, ekran aldırki barlık ve riyasetçi sizge hemmanlığa rahmet. Hoş geldiniz. Rahmet. Yeni biri Dopu Bayramı'nın meydan gelişide halklık rol oynayan teşebbüskar Tahir Emin efendim. Siz mi hoş geldiniz? Çok rahmet, hoş bulduk. Rahmet. Her şıkkınlar yeni bir qeytin bu programda görüşmen için hoş alınanlık bir iş oldu. Aldıraş vaxtınla qarmay ve çıkarıp program katnaşkınlar için rahmet eydime. Ondaq bolsa programı başlayalım. Tahir efendim, ötken jildeki programda siz təfsili halda Dopu Bayramı'nın kelip çıkışı hakkında toxtulup ötkendiniz. Bugün yeni bir qeytim şu Dopu Bayramı'nın kelip çıkış jarayonu ve şu çağdaki vəziyyət hakkında qısqaça toxtulup ötken bolsanız. Merhamet. Salam barlıq aziz qirindaşlar. Aldı bilen Uygur Akademiyasının şu mühim söhbetini uğurlaştırıldığı için köpten köp rahmet yetime. Anlaken barlıq aziz qirindaşlarımızın ki bugünkü 5. may Uygur Dopu Medeniyet Bayramı günü mübarek olsun. Hem de Dopu Bayramı'nın kelip çıkışı aldı bilen şu 2009 yılının aldı kenedeki umumi tarihi, siyasi ve medeni arka görünüş bilen alakadar. 2000 yıllardan başlap belki bəziler 90 yıllarda atışı mümkün. 2000 yıllardan başlap bizim vətənimizdə Ürümçini mərkəz qılğan ziyaliler arasında uyğunuş buldu. Yani Uygur milli kimlikini tonutuş, Uygurların tarihi yıldızını izleş degендek. Bu vaxtda maqalar yazıldı, programlar işlendi. Nurgun yaşlar özünün kimlikini tonuşqı bolğan hərəkətlər davamlı qozğaldı. Muşundaq peytdə mən şu Uygur milli kimlikimni təximi tonuş ve etrafımda tanımağları bildiriş istikide buldum. 2005 yılki kelgen vaxtıda şu cemiyetimizdeki kən qırındaşlarımızla tən birge Uygur milli kimlikini qandaq qılğanda tərəqqi qılı buldu, Uygur saqlap qalı buldu, Uygur milli mədəniyyətini qandaq qılğan vaxtıda tərəqqi qıldı buldu degan temlar haqida köp izlenişler buldu. 2005 yılı mən bu vaxt bir parça maqala yazıb 2 yıllık emeklilerini terbiyeleşke evetildim Şihu'da. Şu Şihu'daki jarayonimda Juangzular'nınki suç içiş bayramını kördüm. Ben hem de şu türmege Uygur milli medeniyeti hakkında Uygur Culture in Danger dep qamak kirgen. Yani Uygur medeniyeti qamak xatar içinde dep. Şu türmedeki jarayonimda bir Xitay koygan bir programma. Yani Juangzular'nınki suç içiş bayramı ben için ilham boldu. Ben oylavattan Uygur Dopu Medeniyet Bayramını. Ama qanda bir milli medeniyet şekilde adisini çıkarılmayacağını hakkında bilmeyme, kallamda uçuruyor. Şu bir ilham oldu. Ben Uygurlarımı bir nersini merkez kılış gerekkenliğine iddiaya geldim. Ama Dopu Bayramı'nı karar kılmadım. Cemiyetki çıkkandan 2007'de Cemiyetki çıktık. 2008 yılları ben resmi kolamı kalem edip Uygur milli medeniyetini qoğdaş lahiyası hakkında tüzdüm. Ustazlarımızdan ilk yakınlık programı degenimizdek Emin Tursun, İslamcan Şirip, Mecit Nasır Efendi, Abdülbasir Şükrü ustazımız, Abdülkadir Celal'ın hemmisini aldığı birbirlep özel planımda oturup koydum. Xuda burun programımızda izlediğimizde ustazımızın hemisi bunda çoğun Uygur milli medeniyeti qoğdaş hakkındaki bunda çoğun kilangsız lahiyeler ahmaydı o degen boldu. Kinandın, ben aşı kallamdaki Juangzular'ın suç iş bayramı qoğuşaş bizde tipik Uygurluğa xas bolğan bir medeniyet bayramı boluş gerekken dep. Dopu merkezsi qanda dep, Dopu bayramı hakkında ayrı bir lahiye yazdım. Uygur Dopu medeniyet bayramı hakkında dep. Bunu Xitayçaga tercüme kıldım. Şunu bilen bu faaliyet hakkındaki programını Emin Tursun akımız merhum vefat bolup ketdi. Yer Muhammed Tuğluk akımız bunun yerine apadım. Bula bunu elbette kılış gerek ama bunun bir hükümet ornu bir oturuğa çıkış gerek dedi. Şu vaxtda hiç qanday bir hükümet ornu bilen bir alakam yok. Ben türmeden yeni çıkan bir küçük bir bala. Yani ben daxil qançaqda hiç qanday yaş cemiyette bir arx tüfürlüğü yok.
Bu xil ahvol ostida mening gapimni kim anglaydi? Shuning bilan men bir qism korxonchilarni izladim. Korxonchilardan Muhammad Furqon shirkatininki qurg'uvchi mas'uli. Shu do'stimiz iqtisodiy jihatdan qo'llagan bo'ldi. Men bir advokat do'stimni topdim. Yasinjon degan bir advokat do'stim bor edi. Shu do'stim bu top bayramning advokati bo'ldi. Undan keyin Hasanjon Abdulaziz doktor maxsus do'ppi bayrami tadqiqotchisi Şinjan Pedagogika Universitetidagi shu akamiz do'ppi bayramiga tadqiqotchi salohiyat bilan qatnashdi. Shu loyihani o'tirib qo'ygandan keyin Raila Davud xonim shu Xitoyning Şinjan deb atagan Şinjan Universiteti degan yerdagi az sonli millatlar tadqiqot markazi degan o'rning boshlig'i bo'ldi Raila xonim. Shu Raila xonim qizil tam urib berishga qo'shiling desam, avval faoliyatni qilinglar, undan keyin qizil tam qo'yib beray dedi. Biz shunday qilib faoliyatni shu korxonchi og'adan bergan 2000 ko'p pul bilan shu ustozlarimizni, ziyolilarimizni, korxonchilarni, advokatni bir yerga akilib, shu do'ppi bayramining loyihasini 2009-yil 5-oyning 4-kuni Urumchininki Buloqbeshi rayoniga joylashgan Nazna restorani, azg'inaq iniq ismi bor 406 xonasida shu yerda ishxonada yig'in ochdik. Kechliki yig'inimiz 3 soat qadar davomlashdi. Islomjon Sharif, Yarmuhammad Toyir Tug'luq, Emin Tursun, Abdubasir Shukri, Abduqodir Jaloliddin, yana 3 advokat qatorliq ustozlarimiz kelib jam bo'ldi. Aniki medialardan Diyorim, Shabnam, Salkin To're shu vaqtida taqalmagan vaqtlari 2009-yil 5-oyda shularni chaqirdik. Ular taqatgan bo'ldi. Biz shu kuni faoliyatimizda bu Uyg'ur do'ppi madaniyat bayrami qilayli degan tashabbusimizni hammasi birdek qo'lladi. Bo'lib Abduqodir Jaloliddin ustoz bilan Emin Tursun, Yarmuhammad Toyir Tug'luq bu bir madaniyat bayrami Xitoyning davlat siyosatiga xato emas. Hozir asonliq millatlar madaniyatini taraqqiy qildiramiz da'vatida. Bu qonun xilof bo'lmagandan keyin bizning uchun o'zimiz madaniyatimizni qo'g'damaymiz. Bu idea yaxshi. Yosh bolalarimizning fikrlarimizning shu ideyasini qo'llashimiz kerak deb qo'lladi. Shu biz jasoratda atsi Markaziy xalq radio stansiyasiniki 15 yil qamoq jazosi kesilgan Muhammad Abdulla degan qarindoshimiz Markaziy radio stansiyasida maxsus programma ishildi, men bilan aloqalashib. Shuning bilan bu do'ppi bayrami 2009-yil 5-oyning 5-kuni butun dunyoga anglandi. Shu Markaziy radio stansiyasiniki programmasi bilan. Ana atsi kuni Iznish To're, Salkin To're, Diyorim To're bu xabarlarni keng tarqatdi. Jamoatchilik ki biz bunda bir bayram mevcut emasdi yoki buni hukumat qo'lladimi, qo'llamadimi? Hukumatmi biz qo'lladikmi, qo'llamadiq degandek o'ylangandek fursatni bermadik. Siz chaqqanlikdan xuddi hukumat qo'llagandek bir tuyg'uga keltirdik. Amaliyotda bizning qo'limizda bir tal qizil siziq, qizil tamliq hujjatmi yo'q. Shu bilan Uyg'ur ziyolilarining aktivligi, to'r bekatlarining qo'llashi bizning shu gapni ishlatgan vaqtida asonliq millatlar madaniyat tadqiqot jamiyati qo'lladi. Şinjan Pedagogika Universiteti qo'lladi degandek shu gaplar bilan, abstrakt gaplar bilan bu ish umumlashgan bo'ldi 2009-yil 5-kuni. Bu barliq qilish avvalimiz shu. Ammo undan keyingi ahvolida 2010, 2011, 2012 deganlarda har qaysi shahar viloyatlar uni o'xshamagan yerlarda o'tkazib, buningki ta'sir doirasini texnik keng oshirdi. Masalan, 2009-yil bu faoliyat To'rnias taqalgandan keyin 2009-yil 7-oyning 5-kuni Urumchida cho'ng bir voqea bo'ldi. U faoliyat Urumchi qirg'inchilik qo'zg'adi. Urumchi qirg'inchiligi 7-oyning 5-kunisi dal shu o'xshash oyning 5-kunisi to'g'ri kelgan. Shuning bilan Xitoy mendan sen nima aloqang bor deb meni shu bilan tekshirdi. Mening hech qanday bir aloqam chiqmadi. 2010-yilda kelgan vaqtda men bu ishga ega bo'lishdan asosan chekindim. Ya'ni men hech qanday bir unda bir ta'sirim, huquqim bo'lmadi. Do'ppi bayramini men qildim degandek bir jasoratga kelolmadim. 2010-yili Beijingdagi o'quvchilar bilan aloqalashdik. 2010-yili 4-oylarda o'quvchilar g'ayrat qilib Beijing Pedagogika Universitetida bir faoliyat qilib, san'atkorlarni taklif qilib, do'ppi bayramini 2010-yili 5-oyninki ular 6-kuni o'tkazdi, men bir kun kechik turib Beijingda o'tkazdi. 2011-yili menda unda bir g'ayrat qilolmadim. Urumchida menga cheklashlar eshib ketdi. Men unda bir g'ayrat bo'lmadi. 2011-yili Yakan noyisida noya hokimi Yasinjon Sodiq Cho'g'lan do'stimizniki, yozuvchi akamizniki tashabbusi bilan bütün Uyg'ur yozuvchilar,
Abdunum rayon bo'yicha butkul Uyg'ur ziyolilar hammasini yig'ib katta necha million chiqim qilib katta yakanda badam madaniyati bor. Badam madaniyati bor. Shuning bilan bular yakanning xosligi bilan yakanningki badam yemek madaniyati bilan badam do'ppi madaniyatini birlashtiramiz degan AO hukumatning Xitoyning siyosati bilan zish birlashtirib turib do'ppi bayraminingki uchurini azroq pasaytib turib birlashtirib o'tkazgan bo'ldi 2011-yil. Keyingi jarayonlarni sizlar texmo mendan yaxshi bilasizlar deb o'ylayman. Ko'p rahmat. Endi Elshad efendim u chog'larda chet elda qandoq bo'ldi? Qanday xabar topdi chet elda yashayotgan Uyg'urlar? O chog'da xabar elish biroz testi. Chet elda mening esimda qolgani 2010-mi 11-i birinchi qitim bu do'ppi bayramning bog'lig'ini esimda var shu 5-ayning 5-i kuni Urumchidagi bir o'rta maktabda esimda unutilib qoldim. Shu maktabda bir to'p Uyg'ur yosh bolalar do'ppi kiyib maktabga borgandan keyin maktabning bularni jazolagan maktabninki tantarbiya maydonida o'rtug'izib qo'ygan dars qatnashtirmagandan keyin bunda bir rasm chiqdi. Shuning bilan bu rasm birsi menga avatib berdi. Avatib bergandan keyin men tezdan shu zaman tor dunyosiga taqatdim buni. Xitoyning mashta Uyg'urlarning do'ppi bayrami kuni do'ppi kiyganligidan o'quvchilarni jazoladi deb. Deganiki esimda bor buni Erkin Osiyo radiosidan Shuhrat To'shurmi xabar qilib berdi. Berib uzun o'tmay undan keyin Xitoyninki shu vaqtdagi Urumchi shaharlik birlik sapninki mudirisimu ham nima siyosiy qonunninki muavin sekretari bo'lgan nima Bavdunti Sherzod Bavdun. Sherzod Bavdun shuning bilan 2 kunini o'tdimu bir haftadan keyin bir televiziya so'z qildi. O televiziya so'zini Erkin Osiyo radiosining menga avatib bergan. O sözde maşındaq chet eldagi Uyg'ur Xitoy qarshi bo'lginchi tashkilotlar Elshad deb Xitoychisidan Xitoycha so'zlabdi Yimomo deb. Elshad bu yerda yağandin bir hikoya to'qib o'quvchilarni jazoladi degan nem bilan g'avg'o qo'zg'amoqchi. Bunga biz qarshi turamiz u bu degandan keyin bu bayram resmiyki deb mang'imo bir nemi bo'ldi, hamda bilish bo'ldi. Chunki haqiqatan Tahirimin inimiz hozir deganga o'xshab, uning oldida biz chet elda bunda bir bayramning mavjudligi yoki bu bunda bir bayramning ziyolilar orasida kengayishganligi hech qanday uchuri yo'qdi. Menga faqat shu rasmdan keyin, uningdan keyin Sherzod Bavdunning o sözü ayıplab buni chet eldagi bo'lginchilar deganiki, bu bayram Xitoyning ojiz yeriga tegibdi degan bilan bu bayramni uningki chet elda Erkin Osiyo radiosi nemi bilan mana deganda chet elga tarqalishga boshladi. Ham buning ta'siri mo ko'rinishga boshladi. Uningdan keyin har yillari chet eldagi Uyg'urlar maqollarni yozdik. Har yili 5-ayning 5-i kuni do'ppi kiyib bu bayramni tabriklashni boshladik. Bu yerda qiziq yeri o Sherzod Bavdun hozir mening bilishimcha muddatsiz kesilib ketdi. Xitoyninki terrorizm qarshi filmida yig'lab manqisni qitib tovuq qilganliklarini ko'rsatdi. Demak, Xitoyga ketman chapgan do'ppi bayramiga qarshi chiqqan bu Uyg'urning orasidagi bularmi hech qachon saqqanmidi. Demak, bu do'ppi bayrami shu vaqtidan tortib Uyg'urlarga ta'sir ko'rsatgan bo'lsa, Xitoyga bir yengnidak ko'ziga sanjalgan bir miq bo'lgan. Shuning uchun buning ahamiyati muhim bo'ldi. Tizdan xalq orasida chet eldimi o'rin oldi. Rahmat. U chog'da chet eldagi Uyg'urlar bu do'ppi bayramini tabriklayaldimi shu yillari? Tabriklayaldi. Tabriklashda chatoq yo'q. Ammo lekin nima deymiz? Kulimi bak cho'ng ta'siri unda bo'lmadi dastlabki yillarda. Ammo bu hozir kun sari, bag'an sari ta'siri cho'ngayib, Uyg'urlarning orasidagi bir muhim
Xitoyning ishg'oliyat ham Xitoyninki Aslim Osiyo siyosatiga qarshi turishdagi bir simvol xarakterlik qarshi harakatga aylandi desak bo'ladi. Buning ta'siri bag'ansiri ulg'ayyotidi, kengayotidi. Hamma odam qabul qilgan, hattoki chet elliklardan tortib Xitoy o'zimi e'tirof qilgan bir bayramga aylandi. Masalan, bugun ben bir ko'rgan videoda hamda uning vaqtini aniqlayolmadim. Qashqarning ko'chasi, mush yaqin ekan, bir yo'g'on mashinaning ustiga yo'g'on do'ppidan birini o'rnatibdi. Uning ustida nihoyatda ko'plagan har xil rangdagi do'ppilarni chizib, Qashqarning ko'chasida ketpog'ini chiqarib qo'yibdi. Demak, Xitoymi bu bayramni o'ziga qoral qilib ishlatishga hamda bütün to'siyolmaganiki, shuning urinayotganninki bir ko'rinishi deb bilaman buni, tushundim. Rahmat. Adamdı. Benim internetim bugün biraz çatak durdu, kesilip geçişim mümkün. Hazır ben ekranda bir görünüp bir görmeyotdim, özüm ensirep kaldım. Talimin efendim, Xitayning aynı çağda tutgan pozisiyasidan azroq so'zlab o'tdingiz, qanday pozitsiyada bo'lganligini. Shu chog'dagi pozitsiyasi, hozirgi pozitsiyasi orasida farq bormi sizce? Pek yaxshi fikr bo'ldi. Men Ilshod Asa apandining oldi bilan do'ppi bayramidagi roli va simvoli haqidagi qarashiga qo'shilganligimni bildirman. Ayni chog'da 2009-yil e'lon qilgan vaqtimizda biz bu do'ppi bayramini pardozlagan shu vaqtida. Bu sayohatchilikni ilgari suradi, millatlar aro tonishni ilgari suradi, ya'ni Uyg'urlarniki Uyg'ur madaniyatini tonishni ilgari suradi. Ondan keyin Uyg'urlarniki qo'l hunarvanchilik madaniyatini ilgari suradi deb pardozlagan. Xitoyninki mushaqdagi nurg'un siyosatlardan qonunlarni shunga naqli keltirib turib foydalangan. Shu vaqtida Xitoy 2009 inkas qaytmadi, ammo 2010-yili vaziyat nihoyatda jiddiy bir payt. 2010-yili bizga kelgan uchurlarda G'uljininki Mo'ng'ul kurada, andan keyin Qashqarning Yengshada, andan keyin Turpanninki Pichanda shu bir qism maktablarniki keng ko'lamda do'ppi bayrami o'tkazganligini, shirkatlarning, maktablarning o'tkazganligini. Bunga Xitoy doiralarining aralashib cheklaganligini anladik. Bo'labmi G'uljida cheklaganligini anladik. Sanjida bir maktabninki o'quvchilari ko'chliga 5-yilning 5-kunisi xatlarni yozib, qog'ozga Uyg'ur do'ppi bayramini tabriklaymiz deb Uyg'urcha Xitoycha yozib, Sanjining ko'chlarida, Sanji Shoyanda degan, shu Sanji pedagogika institutining o'quvchilari ashuni yozgandan keyin Xitoyniki bunga norozilik bildirganligini anladik. Bu 2010-yil. U vaqtdagi Xitoyning boshlig'i Jang Chunshen. Jang Chunshenninki 2010-yili 5-oyda Uyg'ur do'ppi bayrami haqidagi mono ovozini menga ballat anglatdi. U so'zda debdi Jang Chunshen. Uyg'urlar do'ppi bayrami o'tkazib, ya'ni Xitoyning birinchi numurliq amaldori shu vaqtda bizning davlatimizga avatgan. Degan so'z nima deganda, biz Uyg'urlarning do'ppi bayramini qo'llasak, texnik kuchli tutdi Uyg'urlarga millatchilik, milliy ruhi. Bunga qarshi tursak, Jungo hukumatining yuziga misat, Uyg'ur asalliq millatlarning madaniyatini qo'daymiz degan siyosatimizga misat. Bu xil ahvolda bizning qilaydigan birdan-bir ishimiz sukut qilish. Agar hadini oshsa, tutish, cheklash, bostirish, hadini oshmagan kichik tipdagi faoliyat o'tkazsa, unga yo'l qo'yish. O'sha Xitoyniki 2010, 2012, 2013, 2014lardagi siyosatlari. Ham 2016, 2017gacha men o'zim tashkillamadim, ammo boshqa tashkillangan shirkatlarniki bizning ta'sirdoyimiz savdo va madaniyat faoliyatlari orqali oshgandan keyinmi men o'zim tashkillamadim. Ammo tashkillagan organlarning faoliyatlariga birib qatnashib berdim. Ammo hozir hamda 2017da bizga kelgan uchurlarda Xitoy do'ppi bayramini 2017dan boshlab cheklagan. 2017da 5-kunisi Urumchida do'ppi bayrami o'tkazilmagan, hech qanday cho'ng shirkat, organ o'tkazilmagan. 2018-yilda texmi ig'ir bo'lgan. Hamda hozir biz bilamiz, Xitoy Uyg'ur milliy madaniyatini, Uyg'ur milliy kimligini tub yiltizini yo'qotish siyosatini yo'l qo'yotdi. Bu xil ahvolda Uyg'ur do'ppi bayramini o'tkazish vatanda texmi mumkin emas deb qaraymiz.
Maqbat xanım yo'qolib ketdi. Tahir, ikimiz qaldikmi? Bu anglatiyotamdı ya? Bu hozir Maqbat xanım qo'shilish uchun telefon qilibdi. Ben soray sualni, Tahir. Bo'ldi. Siz davomlashtirib turing. Undan keyin siz so'rang, men davomlashtiray. Bo'ldi. Hozir siz javob bergan bo'ldingizmi? Shundoq. Amsi qanday qildigan gap bu namda? Mencha sizda ikkinchi savolni menga so'ralgan savolga hozir siz javob bergandan keyin men beray. Bo'ldi. Do'ppi bayramini chet elda xotirlashning Uyg'ur davosidagi roli. Uyg'ur davosidagi roli albatta nihoyatda cho'ng. Chunki bir millatning davosini qilishdagi maqsad hammamiz bilamiz. Şu millatning madaniyatini qo'g'dash, e'tiqodini qo'g'dash, u millatningki mavjudligini qo'g'dash. Bu mavjudlik deganimiz bu yerda shu millatningki kimligini qo'g'dash. Bu kimlikning ichida albatta madaniyat, bu madaniyatning ichida kiyim-kechak, buning hammasi o'z ichiga oladi. Do'ppi buningki muhim. Har qanday bir millatning bosh kiyimi şu millatninki tacisi mana degan vaqtida bizning bu do'ppi bayramimiz xuddi Uyg'ur millatining bir madaniyatidagi taji. Shuning uchun bu bizningki Xitoyga qarshi epag'an bu ko'rishimizda roli nihoyatda muhim, ahamiyatli. Ahamiyatli bo'ladi ekan bu yana birisi do'ppi bayrami bilan birga bu bir simbol xarakterlikka aylandi. Yana Xitoyning ishg'oliyati, Xitoyningki bu Osmon-Osiyo siyosatiga bo'lgan qarshilikning simboli bo'ldi. Qarshilikning simboli bo'lgandan keyin bu bizga qo'yilgan talab chet eldagilarning bizda erkinlik bo'lgandan keyin cho'qim bu do'ppini o'zimizningki shu simbolining bir qismi qilishimiz lozim. Her qanday yerlarda madaniyatimizda gavdlantirishimiz lozim. Shuningga bu yerda menda masalan bir o'tgan ishni deb o'tsam, men bir parcha maqolamni yozgan, shu maqolamni qilgan. Bir qitimmish Amerikada vaqtida Tayrin inimiz tek kelmagan vaqt esimda bor. Bir faoliyat o'tkazdik. Faoliyatga hamma Uyg'urlar yig'ildik. Bir zalga. Men Nabijan Tursun bilan birga o'tag'an tiqishimiz paranglashib. Shuning bilan bir Amerikalik aqapandimga to'y qilgan bir qizchaq yo'ldishini boshlab keldi. Yo'ldishi hamda biz bilan tonish. Shuni o'dil kelib yenimizda o'tadi. Ikkimiz Nabijan ikkimiz bir-birimiz qarab kulib ketdik. Nima deganda butun maydonda mening esimda bor Cumhuriyet kunini tabriklash qo'ydayman. Shu yenimizda o'tag'an şu bizge kuyog'il bo'lgandan boshqa hech qaysimizda do'ppimi yo'q, konvoymi yo'q. Shu oq odam do'ppa konvoy bilan kirib yenimizda o'tadi. Shundan Nabijan ikkimiz bir-birimiz qarab kulib ketib, Nabijan mushuning ichidagi birdan bir Uyg'ur mushu kelishadi bugun dedi. Ha dedi. Bu demak nima degan vaqtida biz o'zimizningki bu bir simbol xarakterlik ham nihoyatda tojimiz bo'lgan do'ppa hamda konvoy ko'ynakni bo'pti. Biroq nim qilib qolsa galastik bu nim qilgan. Ammo bu do'ppini qo'ymasligimiz kerak. Har qanday bir bu davoda o'zininki qarshiligini bildirish va shuningdek kuchayotgan bir Uyg'ur bu tojimiz bo'lgan do'ppini cho'qim beshiga kiyib qadrlash kerak. Shuning bilan bizningki bu irodamizni bildira olamiz hamda uni Xitoyga bildira olamiz, ham o'zimizning madaniyatini nihoyatda qadrlagan bo'lamiz. Masalan, men 2-3 kunning oldida balamni o'ynatib Washingtondagi hayvonotlar bog'chasiga olib borgan. Shu yerda ayolimga dedim men, "Malani qara" dedim. Bir necha Hindistonlik ayollar.
hammasi o'zining kiyimi bilan, milliy kiyimi bilan. Ama o kuni issiq, bir o'ylaymiz, bular isimagandimi deyman. Lekin ular o'zininki kiyim-kechigi bilan shuni qadrlaydi. Men burunmi bir maqolamni yozgan, ishlagan yerimda Hindistonliklar jiq. Shu yerdan ko'chadan o'tsam, atagaligi ballalarim shuni kiydi. Demak, bu millat o'zining kiyimidan, o'zining kiyim madaniyatidan faxrlanadi. Yana bir misol. Masalan, men Malayziyada 3 yil turgan. Malayziyada Sikh millat bor, Hindiston tegi. Bular salli yugaydi, hammamiz bilamiz. Malayziya hukumati oxirisi masalan motosikl minadiganlarga hammasining qalpoqqa qo'g'dash kiyimni, bosh kiyimini kiyishni majburiy. Ammo oxirisi shu qonunni o'zgartib, Sikhlarga kelgan vaqtida kiyimisi bo'ladi deb qonunni o'zgartgan. Nima uchun? Ular sallining ustiga uni kiygan olmaydi. Shuning uchun ular chin turib, o'zining madaniyatini qo'g'dash, davomlashtirish uchun Malayziya hukumatiga norozilik bildirib, oxirisi hukumatni qoyil qilib, shu sallisini yugaydi. Masalan, men bir xalqaro shirkatda ishlayman. Shu shirkatning ishchidimi, men Sikhlarni ko'rsam, ular sallisi bilan kiradi ishga. Lekin bizningki o'zammi shu ishchida biz qanchalik qadrlandik. Bu bizden so'raydigan savol. Biz o'zimizdan so'rashga tegishli bir savol. Bu 5-oyning 5-i bo'ronda kelib, ertasiga ketibla do'ppini sevitimiz, o'zimiz unutib qolsak, bu qarishlik xarakteri, qarishlik ipagan simvolimiz faqatli bir kunlik bo'lib qoladi. Shuningga chet eldagi Uyg'urlar biz qadrlashimiz lozim. Daim yenimizde buluş gerek. Daim biz bunu başkalar soğat kıgandılar emas. Özümüzden mi beşide, başkalar soğat kıga vaxtıda olsa özümüzden mi beşide bağ olsa. Bu vaxtıda bizim bu medeniyetimiz hakiki özümüz mü kadirligen hem başkalarını mı kadirleşini ügetkenimiz olur. Rahmet. Köp rahmet. Ben bir çıkıp kirdim. Abiyam deginimde 5'ime geldi bu iş. Sizler davamlaştırıp sizlere köp rahmet. Hakikaten siz degen okşaş bazı milletler qaraydigan bolsak, mesela Hindistanlıqlarmı davamlıqlı özünün meyli şirket olsun, meyli milli bayramlarda qoşunda adetki günlük hayatını kiyip jürüdü özünün milli kiyimini. Bizim o hem de asli vatani şundaqdıq, mesela bizim dadılarımız, bizim çoğunlarımız hiç qaçan topusu taşlagan emas beşidi batdı, işte kiyip jüretdi. Varançının avaz kırıp aldı o. Bir ovoz bor, ha? Men tarafdan kirgan bo'lsa kerak. Sizlar paranqironglar, men ovozimni aytib o'tay. Rahmat. Ama keyingi vaqtlarda bizning madaniyatimizga qarshi ba'zi bir nimalar bo'ldi. Bu madaniyat inqilobidan boshladi. Butunlayliqi seriq kiyim kiyish, ko'k kiyim kiyish deganga o'xshashcha. Shular bilan boshladi. Undan keyin bazı nesrimizi hakikaten yoktub koyuşqa başladık. Ama endi boyliq besim, yani qayta bizinki medeniyetimizde iş qilib biz qo'limizda tutib turarligidek medeniyetimizni cho'qim jutirib qo'ymasligimiz kerakligini his qilib yetib, shuning bilan shu do'ppi bayramiga o'xshash bir bayram maydoniga keldi. Endi o'tgan yildagi shu programmamizda Alimjon Ma'lum bizga shu do'ppi so'zininki yiltizi, onunki do'ppi qandaq qachondan tortib kiyildi, bu Uyg'urlarning qachondan tortib shu do'ppi bilan munosabatlik madaniyati bor deganga o'xshash temalarda nihoyat yaxshi, nihoyat mo'l mazmunliq ma'lumotlarni bergandi. Endi bunda qaraydigan bo'lsak, Elshad efendim bay abi programdan burun siz menga dedingiz, shu chet elliklarning yozgan ba'zi kitoblaridami shu do'ppi bilan munosabatlik, nusxalar bilan munosabatlik ba'zi ma'lumotlar bor ekan. Demak, bu do'ppimiz, bizning do'ppimiz haqiqatan shu kitobni bir ko'raylikmi? Bu haqiqatan esil bir kitobga shu Uyg'urlarningki do'ppisininki nusxalari, uning ma'nosi, shular haqida ana ashyalarda maxsus tushundirganki. Mana bu yo'lvosning belgisi kema o, birincisi.
aslida yo'lvosdan kelgan. O yo'lvosning ustidagisi ikki yo'lvos, biri ikki yo'lvos bir kalini olgan yavatgandan keyin shuni o'ljagandamdiq. Shuningki masalan surat bizninkida gilamlardimi bor. Bu bo'lsa ikki kalining putiga ikki kaliga simvollik qilar ekan. Mening doppamdagi ko'rinishlar o'xshab qoldi, mana. Mao bulaqning simvoli ekan. Mao bulaqninki masalan. Bulaqning suni. Qatarliq Mao ishninki o ishlarninki belgisiga. Balkim bo'ri bilan ishmaylar. Balkim shundoq bo'lishi mumkin. Haqiqatan bu madaniyat degan ulug' narsa ekan. Necha ming yillik tarixdan jo'g'inib keldi ekan bu madaniyat degan. Bu qaraydigan bo'lsak, Uyg'urlarninki mayli gilamlardagi nusxalar bo'lsin, mayli mushu do'ppilardagi nusxalar bo'lsin, biz ishlatayotgan mushu milliy binokorlik san'atimizdagi mushu naqshlarning hammasining bir ma'nosi bor. Buni tadqiq qilib, chet ellarda tadqiq qildi ekan mushuni. O'tgan yil Atlas bilan munosabat programdami ba'zi mushu naqshlarninki ma'nolarini deb o'tib ketgandik. Bularning hammasininki ma'nosi bor ekan. Hammasi nihoyat qadimgi vaqtdan tortib shu millatimizninki go'zallik ko'z qarashini, san'at qarashini ifodalab, mush o'zining kiyim-kechagida, o'zininki do'ppilarida shunday qadrlab kelgan ekan. O'tgan yilgi programmada bu badamninki do'ppilar ishlanishi bilan munosabatlik Alimjon Ma'lum nihoyat yaxshi bir ma'lumotni berdi. Bir urushda mushu nimalarninki, turklarning, uyg'urlarninki bayrog'iga badam rasmi tushirilgan bayroqlar ishlatildi ekan. Shu urushda bu bayroqni yerga tushamaslik uchun bayroqni parchalab, beshiga shu to'rt tarafidan chigib, do'ppi qilib, shunday kiyib olgan degan o'xshash rivoyatlar bor ekan. Biz o'zimizninkiligi folklorni tadqiq qiladigan bo'lsak, shunday ma'lumotlarni bergan. Bularni qaraydigan bo'lsak, haqiqatan do'ppi madaniyatimizning nihoyat qadimgi bir madaniyat ekanligini ko'rib yetamiz. Do'ppiga beshiga bunday qilib bir narsani otib olsin bo'laverdi, ammo Uyg'urlarni qaraydigan bo'lsak, ajoyib ishlab ketganda bu endi haqiqatan bek madaniyatli bir millat ekanligini va san'atga ajoyib ishtiyoq bog'lagan bir millat ekanligini ko'rsatdi deb men shunday o'ylayman. Endi haqiqatan do'ppining har xil, har yangi nusxasi bor. U do'ppiga ishlangan naqshlar qaraydigan bo'lsak, boshqa bir millatda endi faqat bosh kiyim uchun shunchalar jiq narsani mushtaq rasmdek sizib ketgan boshqa bir madaniyat bormi? Men toza bilmayman. Albatta boshqa madaniyatlarmi, boy madaniyatli nurg'un millatlarimiz bor, ammo biz do'ppidan qaraydigan bo'lsak, Uyg'ur xalqining tabiatga bo'lgan muhabbatini, san'atga bo'lgan muhabbatini nihoyat yaxshi ko'rib olamiz deb o'ylayman va shundaqligini ko'rib yetamiz. Tahir efendim, endi bu do'ppi bayrami günden günge mushu yeyilib, bunun ta'siri shuna yeyilyapti-da. Endi dunyodagi boshqa millatlarninki do'ppi bayramini tonishi, do'ppi bayramiga bo'lgan inkosi qandoq? Siz shular haqida bir so'zlab bergan bo'lsangiz. Ko'p rahmat. Bu bek yaxshi savol bo'ldi. Bugun Angliya parlamentininki parlament a'zolaridan Nusrat G'ani do'ppi bayramini tabrikladi. O'tgan yili Ahmad Davud o'g'li Türkiye'nin sabık Tashqi ishlar ministerligi. Anakin İyi Partiya bular tabriklagan do'ppi bayramini. Bu yilmi chiqiribdi. Shularniki tashviqot apparatlari. Bugun do'ppi bayrami kuni Bangladesh musulmonlaridan 50 dan ortiq tashkilot do'ppi bayrami munosabati bilan Xitoyning Bangladeshda turishliq bosh elchixonasi oldida Uyg'ur do'ppi bayramini tabriklaymiz. Xitoyning 40-yilligini to'g'ri qilamiz deb bugun namoyish qildi. Andikin Tibet xalqaro ittifoqi bugun aytgan Uyg'ur do'ppi bayramini tabriklaymiz. Do'ppi bayrami qanday qilib Uyg'urlarning Xitoyga qarshi turishdagi simvollik belgisiga aylandi degan tema haqida cho'ng bir bayonot e'lon qildi. Endi bu Uyg'ur tashkilotlarining ichida Dunyo Uyg'ur qurultiyi haqiqatan shu do'ppi bayramini tabriklashga g'oyat ahamiyat bergan bir tashkilot hisoblanadi. Anondan keyin
Salih Xudoyor tashkillagan Sharqiy Turkiston Milliy Uyg'un harakatimi yaxshi bayonotlarni beribdi, bundan xush bo'ldik. Ammo Uyg'ur tashkilotlarininki din ko'ra Uyg'ur xalq ommasiningki uyg'onishini biz g'oyat ahamiyatli deb o'ylaymiz. Xalqaro jihatdan olgan chog'da biz Uyg'urlar Amerikaliklardan bo'lmagan, Yaponlardan bo'lmagan, Germanlardan bo'lmagan eng go'zal madaniyat, tarix, kimlik afzalligiga ega bo'lgan bundaq bir fursatni yetkicha qadrlaymidik. Bu sababdan texmi cho'ng g'oyat xalqaro fursatni ketkizib qo'yapmiz deb qarayman. Nima uchun? Chunki Uyg'ur millati qirg'in qilindi deb butkul dunyoga jar silyapmiz. To'nig'anlar to'niyotdi. Bu shunday bir paytda Uyg'ur degan qanday kishi, qanday xalq desa, Uyg'urlarningki bir madaniyat bayrami, bir Uyg'urlikning kuni orqali buni texmi ko'tagili bo'ldi. Aslida men ilgirki suhbatlarimiz degandek Uyg'ur do'ppi bayrami emas, asli Uyg'urlik kuni. Uyg'ur millatchilik kuni bu. Aslida ta'sis qilganimizda Uyg'ur millatchilik kuni, Uyg'ur madaniyat kuni. Biz unda atayolmadik. Shuning bilan ilojisiz yo'sinda do'ppi bayrami dedik. Bugungi kunga chog'da do'ppi haqiqatan tonildi. Twitterda do'ppi day, Uyg'ur do'ppa deb maxsus nimalar bor. Bugun men 20 parcha bu vaqtdagi uqtirish tushunchalarni emaildan topshirib oldim. Do'ppi bayrami haqida e'lon qilingan nurg'un maqolalar ko'rdim. Hatta do'ppi bayrami haqida bir inglizdan bir kitob yozib nashr qilib pul tepib o'tibdi. Bizning xabarimiz yo'q ekan undan. Do'ppi bayrami deb kitob yozib nashr qilib pul tepib o'tibdi. Bu yaxshi deb o'yladim. Biz chet elliklarda agar g'arblikda bizning madaniyatimizning 10dan bir qismi bo'lgan bo'lsa, ular tadqiq qilib, uni bozorlashtirib, sistemlashtirib, tashviq qilib, markalashtirib qiladi. Ammo biz Uyg'urlar hatto shu do'ppi bayramini xunuklashtirganlarni uchratdik. Yili u nuqtadan, yili bu nuqtadan deb men konkret demayman, ammo xunuklashtirishga bu do'ppi bayramini qadrini yaga suslashtirayotganlarning ko'pligini ko'rib hayron qoldim. Ammo nurg'un qarindoshlarimiz qalbi sap, xalqini, vatanini yaxshi ko'radigan, Uyg'ur millatining tarixini biladigan, Uyg'ur bizning Qashqa, Xotan, Aqsu, Turpan, G'o'lja, Kucha hamma Uyg'urning o'rtaq aloyligi bo'lgan, bayg'imi emas, namratqimi emas, cho'ng'imi emas, kichikimi emas, amaldog'imi emas, amaldog emaskimi emas, har qanday odam, har qanday vaqtida iliblam kiyib, men Uyg'ur deyoladigan bundaq bir oson bir belgi, Uyg'urlikning belgisini yo'qitib qo'yayotgan avonlarni ko'p ko'ryapmiz. Amaliyotda bu agar biz mush fursatni ching tutsak, har yili 5-oyning 5-kunisida biz dunyo bo'ylab butkul tashkilotlar birlashib, ham bayonot bersa, ham sotsial media tashviqotlarini ishlasa, shundaqlar shu kunisi bir madaniyat faoliyati uyushtirsa, Uyg'ur madaniyat faoliyati uyushtirsa, Uyg'urlik kuni qilsa buni. Buning ahamiyati g'oyat zo'r bo'ldi. Chunki bu do'ppi bayrami mening 2 yillik turma hayotim badaliga. Men bildigan 30-40 nafar ziyolininki hozir erkinlikdan ayrilgan bo'lishi mumkin. Rayla xonimninki jinoyat atilgan biz faktini bilmaymiz. Balkim Rayla xonimning bizning qo'llaganlik uchun Abduqodir muallimninkini bilmaymiz, nima deb aybladi. Ammo uning hukmnomasida do'ppi bayrami yozilgan bo'lishi mumkin. Biz bilmaymiz. Nurg'un qarindoshlarimiz ustozimizning ajli singan bu ishqa. Qandaqdir bu tayrimin deb qo'yiblam barliq kelgan narsa emas. Nurg'un ustozlarimiz maslahatlarni berib, ajr chiqarib, qo'rqmay Aşı hükümet işlediği adamlıkta aşıla. Aşılı kilip memlen ayrım körüşüp, ufkam sen mana qımma deb məsələlərini berib, ma sözünü özgertdin deb turub, aşında qılğan. Aşı ustazlarımızınki əcr kelgan. Aşı biz yaxşı görüdügan, onunki itiqadı, səmimiyyəti işindiğan resmi kəsbçə ustazlarımızınki əcri, ruhi bədlik kelgan. Bu əgər meni bir adam yaxşı görməgənlik üçün tayrimin oturup qoyubdu degan bolsa, o adamın səmimiyyətsizliginin isbatı. Bu do'ppi bayrami mening emas. Bu Uyg'ur millatining bayrami. Men faqat ashul bir iddiani o'tirib qo'ydim. Bir turkum ustozlarimizni bir yerga akaladim. U ustozlar buningki qimmatini tasdiqlab, bu zarur deganlik uchun barliq keldi. Agar ashu ustozlar buni tasdiqlab, zarur demagan bo'lsa, mening iddiyam xom ketib qoladi. Shuni deyman, biz mushunda bir kunda bu Uyg'urning umumiy milliy mavjudligi vakillik qiladigan mushunda bir kunda xalqaro tonilyapti. Masalan, bugun kam bo'lganda Uyg'urlardan Uyg'ur bo'lmagan 10 cho'ng millat do'ppi bayramini tabriklayapti. Yaponlar, Yaponiyada bir tadqiqot jamiyati bayonot berdi bugun Uyg'urlar do'ppi bayrami haqida. Uni topshirib oldim. Endi ulug' baqqan chog'da desa biz sal qarayapmiz. Bu do'ppida bir xil ruh bor, bir xil kuch bor.
bir xil orq ko'rinish bor, bir xil tavallik bor. Aş tavallikni kelgan vaqtida faqat shaklga emas, bu mening ota-bobomda men qolgan miros. Bu mening uyg'urligimning belgisi. Bu mening Xitoyga qarshi turgan ruhimning belgisi. Bu mening Xitoyga o'xshamaydiganligimning belgisi. Chunki Xitoy buni kelmaydi, kiyinmaydi, kiyishni yaxshi ko'rmaydi. Biz kelgachga bizni qochidi. Shuning uchun bu Xitoyga qarshi e'lon qilingan eng oshkora bir jang. Bu jangni cho'qim ilib berish kerak. Bunun tashkilotlarimizning, ziyolilarimizning, ustozlarimizning, medialarimizning roli cho'qim kuchli bo'lishi kerak deb o'ylayman. Köp rahmet. Hakikaten bu Doppu bayramınınki xalqaradaki medyala məmə bugün xeyli köydüm nayitəcək. Nurgun medya Uyghur Doppu bayramını xəbər qıpdı. Onundan keyin Yaponiyada, Tibetliklə Doppu bayramı bilan münasibətli fəaliyyətdən ötküzdü. Ama biz Uygurlar qançılıq qıvatımız bu bayramını, qançılıq ilgi qıvatımız bunu biraz oyluşuq doğru geldik. Hem de bununla birleştirip de İlşat efendim bu dünyada hem de vatan sırtı da Doppu bayramını hatırlaştığındaki Uygur davasındaki rolü nime hem de sizce? Uygur davasındaki rolü abey dep etkan bu bir simul karakterlik, karşılık. Şunun için naydı muhim. Ama bir yerde abey Tayrim'in inimiz mi dedi. Ben uzundan köz tüpke geldim. Mesela ben Şehanz'da okutukçu boğa vaktimden tatip hit bayramlarda hem de bu mu dediğinde hit bayramlarda dop kiyettim. Esimden çıkmaydı. Şehanz'daki milli ortağa bir günü balla keptike yıraktın bir hitte. Şunu olan düştün kenarak badım basam şu yerde balla bilen ulcunun kegen muallimlaki şular bilen birle oturuş şu sorunda tanıştığa vaxtıda esimden çıkmaydı. Abdurreşit muallim dep şu milli ortanın ilmi müdirdi. Men tanıştı hem de şu günümü qarab baksam şu sorunda menden başka dop kiygen, kanvay kiygen başka Uygurlar yok asasen. İsmi şunu olan o men kalkan davitip ahırk Uygur bizden Şehanzdiki dep tanıştı hemmeden külüp ketdi. Demek bir yerde mening bunu misalga keltirishim yana bir misal bilan tang ipamoqchi. Keyin bu Uygurlarda masalan to'y to'kinlarda do'ppilarni kiygizdigan bo'ldi usulga tushganlarga. Bu bir yangi o'zgarish bo'ldi. Nayti yaxshi deb qaradim. Ama men bir sorunda ashtaq to'yda hamma odamga do'ppi kiygizdi, bir er kishiga men taniydigan bir do'stimizga kiygizgandi. Ayali yeniga berib, sana yaraşmaydı çoğun çıray köstüp koydu dedi, dep ivetti. Şunu olan kallamga şu geldi ki, kanda bulup bizden doppumuz adamını çoğun çıray köstüdügan, kayır köstüdügan bir simvolga aylanıp kaldı. Nemi için? Mesela bazı yerlerde ben hatta anlayan doppu kiyvasa hurapi ki bu, konuçılıkını tergip kılıdiken deydigan. Modadan qağan deydigan. Muşu xildagi ideyalar bizning millatimizda xeyli o'rin oldi. Buning o'rin elishdagi sabab Xitoyning tashviqoti deb qarayman. Biz o'zimizning tafakkur qilish, o'zimizningki erkin xulos chiqarishimizni ma'lum darajada ba'zilarimiz yo'qotgan. Yo'qotganlikdan shuninga o'zimizning tojisi bo'lgan doppimizni, xurofiylikning çoğunlarının kiydiğen kiyimi, hit bayramda bir gün kiydiğen, bunda bir narsiga aylandırıp koyuş, bu milletninki karışlığı, bu milletnin özünün medeniyetini qoğdayma deydiki iradesinin tayri ufkama neminizni et koysunuz oldu. Kapılmaysız. Bu iradelerini hemmini boş tüytediğen, boş tüvetken. Şunun için biz özümüzün tacısı bo'lgan bu doppini biz qadrladik bazı ma'lum sorunlarda. Mesela biz doppilarimizni kishilarga so'g'at qildik.
qadrli, qimmatli mehmonlarimizga so'g'at qildik. Albatta, bu yerda Xitoyning xalq qurultayida Xi Jinpingga kiygizgan, Hu Jintaoga kiygizgan, mayli Mao Zedong kiygizgan o do'ppilar qadrsiz, naiti arzonlik bilan bir millatning tojisini satqanlik. O o'zimizning igiligini satqanlik. Ama biz chet elda Uyg'ur uchun, haqqoniyat uchun ovoz chiqarganlarga do'ppa so'g'at qilgan so'rinlarga men bir necha qitim qatnashdim. Lekin so'g'at qilganlar o'zimizning beshimizda bu do'ppi yo'q. O'zimizda bu milliy kiyim yo'q. Agar o'zimiz kiymagan bir kiyimni haqqa, o'zimiz toji qilib qadrlamagan do'ppini boshqalarga bersak, boshqalar qanday o'ylaydi? Shuning uchun chet eldagi bu Xitoyga qarshi bu kurash amaliyotda tek-tekni aytgan vaqtida Uyg'urning kimligini saqlab qolish. Abay siz dedingiz, Alımcan İnayet Efendim'nin bu toqıma o leksiyasını anlamaptım. Ama biz seliştirip qaraydigan bolsak, bütün dünyadaki meyli Müslüman, meyli başka millet. Baş kiyim bizning gerek mol bo'lgan. Unda güzel, her xil karakterga ega. Masalan, Qashqa tarafning, Xotanning, G'uljining, Qumul, Turpan, To'qsunning hamma yerninki erning ayrim, ayolning ayrim, hammasi de o'zgacha madaniyatiga ega bo'lgan do'ppa bu. Umumiy bir do'ppa, ammo o'zininki o'zgachiligi bor. Bu demaklik, naiti siz deganga o'xshash tabiatga bo'lgan, o'z millatininki bir Uyg'ur millatining madaniyatga bo'lgan, san'atga bo'lgan orzuyi hammani aks ettiradigan bir toji desak bo'ladi. Mubolag'a emas. Ama biz bu tacini qanchalik qadrlay oldik? Bu birincisi. Özümüzden so'raydigan savollar. İkinciden, men bu do'ppamni burundan tatib qo'l hunarvanning bir qismi. Ama lekin men o'ylayman, yana bir jihatdan mu kaynida buni shu Xitoyning yog'an nemisiga agishib, nayti sifatsiz qilindiganmi ahvolmi yuz beryapti. Biz o'zimizningkini o'zimiz qadrlaymiz deydiganmiz. Uyg'urning karxanchilari, mayli chet elda, Turkiyada olsun, qulaylik yerlarda buni yuqori sifat, xalqaro saviyaga yetadigan, o'lchamga yetadigan, bizningki yangidan yetilayotgan kiyim loyihachilarimiz buni texmo xalqarolashtirib, yuqori saviyadagi bosh kiyim ham boshqa konvoy ko'ynaklarni loyilab, shu xalqaro sifatlik yetkizsak, men ishoniman, bu Xitoyning ishg'oliyatiga, asılmasıga qarishlik bir simbol xarakterini egallagan do'ppa bayram ham do'ppa kiyimimiz texmo bir bayroqqa o'xshash. Abay men ani anglab ta'sirlandim. Masalan, bu asldagi bizning bir bayrog'imiz badam tushirilgan. Shu yagi tushib qolmasin deb to'rt tarafini chigib boshqa kiygan. Demak, biz bayroq bir millatning tojisi. Shu tojini beshimizga do'ppi qilib kiydik. Bu tojini qadrlayolishimiz kerak. Bu toji bayroqni Xitoyning yurigiga mixlangan bir mix qila olishimiz kerak. Uni qilish uchun hammamiz mendan bugundan boshlashimiz kerak. Mayli chet elda bo'layli, mayli vatan ishida bo'layli. Bu yerda vatan ishga qaraganda chet eldagilar biz qila oladiganimiz nayt ko'p. Shuning uchun bu do'ppini qadrlayli. Masalan, peshqadam bizningki kurashchanlarimiz bor. Hammasi beshidan do'ppisini olmaydi. Ama yosh bir avlodlar biz bag'an siri buni faqat bayram xarakterlik, simbol xarakterlik qilyapmiz. Bu simbol deganim shu bayramning simboli qilyapmiz. Xitoyga qarshi bir toji bayroq simboli emas, bayramning simboli. Buni o'zgartirishimiz lozim. Shuningda biz bu do'ppi bayramini ham bu tojimiz bo'lgan do'ppini qadrlab, ko'tirib, davomlashtirib, keyingi avlodlarimizga xuddi shu Hindistonliklar biz ko'rayotgan, xuddi Malaysiyaliklar, xuddi boshqa millatlarga o'xshash avlodma-avlod Amerikada yashayli, Parijda yashayli, Londonda yashayli, buni davomlashtira olamiz. Bu madaniyatni qo'g'dashning birinchi qadami. Rahmat.
Rahmet. Bir medeniyetni qoğdaş asan emas endi. Bu bizga o'xshash millatlarda bizni qo'g'dab qoldigan shu madaniyatimiz, mayli moddiy bo'lsin, mayli ma'naviy madaniyatimiz bo'lsin. Madaniyatimiz naytimi mo'l, naytimi qadimiy, naytimi boy. Buningga endi ega chiqish har bir Uyg'urninki burchi deb o'ylayman. Endi sizlarninki bergan javoblaringlar bizningki bu o'tkazgan suhbatimizdan qaraganda Do'ppi bayrami 2009-yili vatanda o'tirg'i chiqib, başta bir yaşninki Tahir Emin efendimninki kallası kelgan, keyin nurg'un ziyolilarning qo'shilishi bilan, baş qo'shishi bilan vujudga chiqqan bir milliy bayram tusini oldi hozir. Yana bir jihatdan Uyg'ur madaniyatini saqlab qolishda Do'ppi bayrami simbol xarakterlik bir siyosiy ma'niga ega bo'lib qoldi. Nima uchun shunday siyosiy ma'niga ega bo'lib qoldi? Bu haqda har kimlarning fikrini olsam, Tahir efendim, merhamet siz. İlişatga siz so'zlab tursangiz, men 2 minutdan keyin so'zlayman. Sal varang churunka meni atrofim. Ma'qul. Sizni yozib qo'ymaganimiz aqaqimiz so'z. Merhamet. Savol ne? Bu siyosiy tus elishning sababi nima? Siyosiy tus elishning sababi Uyg'urning taqdiri bilan zich munosabatlik. Uyg'ur millati o'zining mavjudligini saqlab qolish uchun kurash qilyapti. Jon talashyapmiz. Yana bugungi kunda biz milliy qirg'inchilik uchrayapmiz. Bu milliy qirg'inchilikdan qutulishda biz har xil usullarni ishlatyapmiz. Masalan, bu yerda Xitoy hukumati bu Uyg'urningki kimligidagi bir-birisiga zich bo'lib ketgan islom madaniyati ve Uygur medeniyetini arıp bu ikisini bir-birisiga qarshi turg'izmiz deb Xitoy tirishmoqda. Bir mezgil atlas kiyishga, do'ppi kiyishga undab baqdi, islomni xurafiy deb baqdi. Keyinida hammasiga tan qarshi chiqdi. Demak, bu yerda Xitoyning maqsadi nima degan vaqtida bizni yo'qotish. Bu yerda hargiz ya o islomga faqatla islomga yoki faqatla Uyg'ur madaniyatiga, Uyg'urninki madaniyati islom Türk madaniyatiningki ichidagi Uyg'ur musulmon madaniyati mana deganda, buningda bizning madaniyatimiz islomdan ayrilanmaydi. Bu bir-birisiga zich abjashlashib ketgan. Shuning uchun Xitoy bu yerda ikkilisiga tan qarshi chiqyapti. Biz uni qo'g'daymiz deyapmiz. Qo'g'dash uchun biz o'zimizninki madaniyatini gavdalantirish. Masalan, bu do'ppiga qarshi emas Xitoy, burut qo'yganga qarshi. Chunki Uyg'urlardagi bu burut qo'yish o'zining aloyidligini, saqal qo'yishmi o'zining aloyidligini Xitoy millati bilan bo'lgan bu farqini ko'rsatdi. Shuning uchun Xitoy shuningga Xitoy saqalga qarshi chiqdi, burutga qarshi chiqdi, do'ppiga qarshi chiqdi. Shuning uchun buni qarshi chiqqandan keyin biz onunga qarshi turib, uni qo'g'daymiz deyapmiz. Qo'g'daymiz dedik, buni siyosiylashtirishga Xitoy hukumati besim qilgandan keyin siyosiylashtirdi. Majburiy siyosiy bo'ldi. Amaliyotda bir millatning kiyim-kechigi, e'tiqodi aslida siyosiy emas. U bir shaxsiy kishining erkinligi. Mana degan vaqtida. Lekin Xitoy Uyg'ur millatini millat aloyidligi bilan yo'qotmaydiganligidan, kimligi bilan yo'qotmaydiganligidan biz har xil usullar bilan buningga qarshi turishga majbur bo'ldik. Qarshi turishga o'tdik, atlandik. Shuning uchun bu yerda bu do'ppa siyosiy xarakterga ega bo'ldi. Masalan, yana bir masala bor. Mushu do'ppa bilan azroq munosabati bor. Esimda bor 2001-mi, 2000-yilmi yoki uning azroq ilgirmi Xinjiang tarjima til va tarjima deb bir jurnal bo'ladi. Ba'zilar o'qigan bo'lishi mumkin. Shuningda bir Xitoy bir parcha maqola qilgan. Sharqiy Turkiston degan atalg'u siyosiy atalg'u emas, jug'rofiya ism dedi. Shu davrda bu maqolaning chiqishi meni hayron qoldirdi-da hamdi. O Xitoy hamdi
suslaştırış arkalık ameliyatda Xitayning siyosatini samanning ostini sumangizmoqchi. Lekin uni Xitoy shuningga yo'l qo'ymadi. Keyinda o jurnal shuning bilan ashu sanni yig'ibdi deb angladim. Nayt burun bu. Ameliyatda mu shundaq. Sharqiy Turkiston degan bir jo'g'rafiya ism. Ammo Xitoyning buni bostırganlıqdan bugünkü kunda Sharqiy Turkistonni vatanning ichida degani olmaydi. Degan odam turmaga kiradi, o'ladi. Doppa bayrami mu? Doppa kiyimimiz mu? Hattoki konvoy ko'ynak, hattoki bir jaynimaz. Hozir Uyg'urninki uyida chiqishi, ko'rinishi u bir jinoyatga hisoblanadigan bo'ldi. Bu yerda mana degan vaqtida biz buni siyosiylashtirmadik. Zulm, Xitoyning diktatorligi, ishg'oliyat siyosati buni siyosiylashtirib, bizning bu siyosiy tug'ni egiz ko'tarib, o'zimizning erkinligi uchun kurash qilishga bizni majbur qildi. Bo'lmasa bu bir faqat kiyim. Xuddi Tunganning oq do'ppisiga o'xshash. Xitoyning kiyim, bosh kiyim madaniyati yo'q. Başka milletlerinin bazılarının qalpoq, o bu Yahudilarning qalpog'iga o'xshash. Bu bir faqat kiyim, boshqalar kiysin bo'ladi. Nima qildigan? Lekin bu yerda biz Uyg'urga kelgan vaqtida bu kiyimdan halqib bir siyosiy qarishlik simvolga aylandi. Shuning uchun biz erkinlik chiqicha bu siyosiy simvolni ching tutib, tuq qilib davomlashtirish bu bizning majburiyatimiz hamdi. Rahmet. Köp rahmet. Tahir efendim sizin etraf azraq besiqdi mi ya? Köp rahmet azraq besiqdi. Men Elshad akamninki shu xulaslash usuliga aytdi qoyil bo'ldim. Aytdi yaxshi xulasildi hozir. Bu yerda ikki kuch bor. Birisi Uyg'ur, birisi Xitoy. Xitoy afzalligiga, siyosiy afzalligiga, iqtisodiy afzalligiga, teşviqat özelligiga, ijtimoiy özelligiga, moddiy va ma'niy özelligiga. Uyg'ur bu afzalliklardan mahrum. Bu xil ahvol ostida bu ikki kuch raqobatlashdi. Xitoy o'zining barliq afzalliklarga tayanib turib, o'zining dushman deb qaralgan Uyg'urni butunlay yo'q qilmoqchi. Bu bir maqsad, bu bir intention, g'oyasi Xitoyning. Bu g'oyaga yetish uchun Xitoy o'zining dushmani bo'lgan Uyg'urning hamma narsasini onun til, din, adamları, maddi hayatı, mesela öy, mescid, qatarlıq həmin nəsini yoxlaşını plan qıldı və hərəkətin başladı. Bu noktadan ağan çağda Uyğur gerçi aciz və pasif orunu bolsunmu, o özünü qo'llaydigan barliq narsalarga iltijo qildi. Bunun içinde sosyal media vatanda shu chog'larda sosyal media bor. Mesela tor bekatlar bor va boshqa ijtimoiy taratqular bor, undidarlar bor. Bular orqali Uyg'urlar o'zini ifodalashga, o'zini saqlab qolish uchun bir ommaviy harakat qo'zg'ashga muhtoj bo'ldi. Do'ppa shuning ichidagi ijodkor degandek faqat birla vositasi, o'zini qo'g'dashning birla vositasi. Ya'ni bunday qilgan chog'da Xitoyning million qurolining ichida Uyg'urning shu vaqtda amillashtirilib bo'lgan bir qurol. Hamda chet elda chet elda Uyg'urlar bek chechildik. Dunyoning har qaysi joylarga mayli fizikalik jihat chechilgan bo'layli yoki idea jihat chechilgan bo'layli. Ammo Uyg'urlarni yana birlashtiradigan narsalar bor. Shuning ichidagi birinchi va mangulik narsa Uyg'urning milliy kimligi, bu Uyg'urni birlashtiradigan eng muhim bir saqlab qoldigan narsa. Milliy Uyg'urlik degan bu atalg'u bu hammadan muhim atalg'u. Chunki sening manfaatingni shu Uyg'urlik ostiga akiladi, ham akagil bo'ladi. Hem Uyg'urlik sening qimmat qarashingni biriga akildi, mas'uliyat qilmoqchi bo'lgan ishingni nima qilishing kerak degandan biriga akildi. Manfaatingni biriga akildi. Bu nuqtaga olgan chog'da Do'ppa aslida maqsad qilingan Uyg'urlikni qo'g'dash yoki Uyg'urlik kuni degandan keyin boshqa bir variant bo'lib sifati bilan Uyg'urlik uchun xizmat qiladi. Bu nuqtaga olgan chog'da Uyg'urlarningki xuddi aytgan degandek uzun muddatlik siyosiy, ijtimoiy va shaxsiy hayot çemberkide bu Do'ppi bayrami ve Do'ppi bayramiga o'xshaydigan ana til hareketleri bu Uyg'urlikning markaz qildigan çemberkiden ayrılanmaydi. Hem de Xitoyninki buni siyosiy qilib olishi, chunki Xitoy Uyg'urga tava har qanday bir narsani o'zining
asılmasıya qilish, yo'qotish siyosatiga qarshi ekanligini nihoyat aniq tunib yetgan, bekburun tunib yetgan. Buni Xitoy tadqiq qilib, Uyg'urniki har bir omil, hatto chiroyidan tortib qanday qilib o'zgartirib bo'ladi deganini Xitoy analiz qiladi. Buni o'xshaganda do'ppa bekli ro'shan qarshilik. Bekli ro'shan men do'ppa kiydim, men Uyg'ur maqtay emas deganniki. Xitoyniki Minzu Tuanji millatlar ittifoqi degan siyosatning ostidagi har bir harakati, millatlar ittifoqi degan siyosatning ostidagi har bir harakati Uyg'urni asılmasıya qilishni yo'qishni maqsad qilgan. Bu nuqtaga chog'da Uyg'urlar buningga men uningdan emas deganini bildirdi. Bu bir qarshilikning ifodasi. Chet elda buni siyosiylashtirayotganlar siyosiy tashkilotlar emas. Avval Uyg'ur ommasi, Uyg'ur yoshlari, Uyg'ur ziyolilari chet elda. Undan keyin chet el kuzatuvchilari, buning nurg'un kuzatuvchilar men buni tadqiq qilgan bo'lgandan keyin mush ishning beshida bo'lgan keyin oxirgacha bo'lishim kerak deb men qattiq izdirman. Bu vaqtda chetliklar izlagan, yozgan maqolalar, ishlagan rasmlar, tadqiqot maqolalar ko'p. Men kam bo'lganda 30 dan ortiq Uyg'ur do'ppi tadqiq qilgan tadqiqotchiga intervyu berdim. Mush o'tgan 4 yilda chet elda. Endi ularning hammasi ma'lum jat ağaçada Uyg'urlarga bir xil ilhom berish rol o'ynaydi. Sen do'ppi bayrami sizniki kuchli bir madaniyating deb. Bu nuqta ağaçada ularni Uyg'urni chet ellik kuzatuvchilarmi Xitoy buni düşman qildi Uyg'ur millatini. Uyg'urlar uningga qarshi nurg'un vositalar bor. Buning ichida do'ppi bayram deb ko'rsatib berdi. Buni Uyg'urlarning ilg'or ziyolilari his qilgan ekan. Masalan, Uyg'ur akademiyasi shuning ichidagi bir tadqiqot markazi. Akademik o'rin. Bu o'rin Uyg'ur milliy madaniyatini qo'g'dishimiz kerak degan bu xil shuar ostida Uyg'ur do'ppi bayramini kuchab tashkil qilyapti. Masalan, shunga o'xshashgan Erkin Osiyo, Dunyo Uyg'ur qurultiyi, surgunda hukumatlar va boshqa Uyg'ur jamoatlar hammasi birlashtirib Uyg'urlarniki bu do'ppi bayrami bilan siyosatniki ayrilmaydiganligini har kunlik gap bilan davatidi. Hamda hozircha aytgan chog'da savolingizniki eng tipik yeri hamda nim bo'lib do'ppi bayrami siyosiy bo'lib qoldi desa, Uyg'urning o'zi siyosiy bo'lganligi uchun Uyg'urning nasri siyosiy bo'ldi. Uyg'urning o'zi bugungi kungacha bizniki eng tipik kimligimiz nima desa, national identity yoki ethnic identity u bo'lsin political identityga markazlashdi. Siyosiy kimlik markazlashdi. Siyosiy kimligimiz qirg'in qilinayotgan, mustamlik qilingan bir millat. Aniq bo'lsa, bu mustamlik qilingan, qirg'in qilingan millatningki har bir narsa uning tomiqidan tortib tiligacha hammasi siyosiy yurishidi. Buni biz bilmaymiz. Buni mushu harakatlarning qonuniyati, siyosiy munosabatlarningki real arq ko'rinishi belgilab qo'ydi. Rahmat. Ko'p rahmat. Nəhayət yaxşı jan çaqıldınız. Hazır əmdə Uyğur siz degan qoşaş qırğınçılıq qılınayotgan bir millət, əlbəttə siyasi bir millətə aylanıb getdi. Çünki siyasi məqsədni gözləyiyordu Xitay üyədə, şunun üçün bunun mədəniyyəti məmdi siyasi xarakterini ep getdi. Əfsus ki, müşündaq oldu. Köp rəhmət, vaxtımız mı bir saatini açdı. Elşad Qamayanın bir fəaliyyəti bağı deymə. Axır sözünlə asən əmdi. Qoşum çıxıldığan gəp sözünlə bağma. Bir eğiz gəp bilan yığın çağılsam, öz mədəniyyətimizni qadirlayli, təfəkkürünü özgərtəyli. Təfəkkürünü özgərtəyli deginim aldın qitim siz bilan bolğan yan bir söhbətdimi dedim. Xitay təfəkkür qelipidən alqaylı. Bunun aldınqı qədimi Xitayçı uçurni birdən-bir paylanılan mənbə qımaylı. İngilizce öz ana tilimiz, başqa tillarni bu mədəniyyətni qoğdaş bir dopu bilan emas, özümüzün yeziqi bilan. Məsələn, bəzilə bizning yeziqimizni Arab yeziqi desa, mən xap olma. O Arab yeziqi emas, Uyğur qədimi yeziqi. Biz bugungacha ishlatyapmiz. Balkim Arabchadan o'zgargan, ama o bizning yeziqimiz, Uyg'ur yezig'i. O koni yeziq emas, Uyg'ur yezig'i. Do'ppa shuningga o'xshash shu yeziq, shu madaniyatlar bilan bizga bugungacha davom kelgan. Biz bularni qo'g'daymiz deydiganmiz. Xitoy tafakkur qelipidan oldi bilan xalqish shuni buzib chiqish kerak. Chet ellik Uyg'urlar. Uningdan keyin bu qo'g'dash, bu ko'rishimizni pok, sap davomlashtirg'ini bo'ladi. Rahmat. Ko'p rahmat. Tahir efendim. Mening oxirgi so'zim biz boshdan oxir bir narsaga sal qarab keldik. U bo'lsa o'zimizni bor narsalarni qimmatini tonimaslik yoki yetarlik qadrlamaslik.
bu dopuğalam qartılğan emas, bütkül Uygurlarda bağılan özelliklerge qartılğan. Uygurlardaki irqi özellik, til özelliği, coğrafilik özellik, siyasi özelliklerin hemmisi biz qadirləşdik işlik bir nəslə. Yani biz bək çoğun xrist düşkülatımız, ama bu xristlarınki birden bir açqıcı, yani en ahırda yani Uygur'un özüdün çıkıdı. Bizning qiyinchiliklarimiz bək cheksiz bolsunmu, ama bunun cavabını özümüz tepişqa ve özümüzün taparadiganligiga ishonishimiz kerak. Shu ishonch bo'lgan chog'da butkul masalalarniki yiltizini biz cho'qim hal qila olamiz deganga qat'iy aqida qilgan vaqtida ve özümüzdeki medeniyet amillerini, siyasi amilni, ijtimoiy özellikni, iqtisodiy özellikni hammasini qizib o'ttirib tashladigan vaqtimizda bu masalalarniki cho'qim javobi chiqadi. Menimcha 2022 yillik Do'ppi bayramidagi muhim halqiliq so'zlardan birisi Uyg'ur o'zi javob tepish kerak, bo'lish kerak. Köp rahmet. Rahmet. Qadirli körülmenler, Uygurlar hazır bir millet sifatida özünü saklap qilish uchun tirishmoqda. Do'ppi va shunga o'xshash milliy belgilerimizni, maddi ve manevi her bir medeniyet bayligimizni xor ko'rmasligimiz, sal qaramasligimiz, elbette yo'qotib qo'ymasligimiz, sog' salomat miroschilarimiz bo'lgan evlatlarımızga ötküzüp berişimiz gerek. Bu hem de vatan sırtındaki, vatan işideki her bir Uygur'un başlatıp olmaydıgan burçı, bolup mu hem de hazır vatan işidekiler Do'ppi kiyishga mücadele kılamayotgan bir şarayitda chet elda yaşayotgan bizlerge nayt çoğun vaziyet düşüdü. Şuna Do'ppi bayramıga o'xshash milliy bayramlarimizni hammamiz birga qiziqib tabriklab bu kunlarni hem Uygurni hem Uygur meselesini dünya gün tertibinde tutup duruş için hizmet kıldırışımız hem ballarımızga bu kıymetli mirasımızın egisi ikenligini bildirişimiz gerek. Yani bu bayramlarını tebrikleşimizdeki yanı bir məqsədimiz. Ben her zaman meyli dini bayramlarımız olsun, meyli milli bayramlarımız olsun. Ballarımızga medeniyetini juxturuş, muşunuğa tirişimiz gerek. Bir məqsədimiz muşu dep oylayman. Ahırda bu program katnaşkan mening mehmanlarımga Elşad efendim, Tahir efendim sizlerge köp rahmet etime. Ekran aldıki siz qadirli körünmenlerge rahmet etime. Nayet çıraylık gepler bilen yaxşı tileklerini bildirdinler. Hemmeler köp rahmet etime. Biz kelarapta Uygurlarniki yana bir medeniyeti Kariz medeniyeti hakkında söhbet etmekçi bir geolog alimimiz bilen Kiler hep demez. Muş yekşembe günü bu programını Naq Meydanı anlaşılan ümit kılma. Onda olsa keyinki programda görüşürüz. Aman bolunla, Xudaga amanet, xeyir xoş. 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 Rahmet, Xudayım aman.